Eshitayapsanmi buni? Ha, eshitaman. Ha. Qara, mana Black Tixitmi kimdir чмо, короче, namanganlik. Короче, o'riysan hozir, o'riysan hozir. Tushunyapsanmi? Keyin man kelib O'riyman? qolamanda, ha, sen qichig'ingni qil, keyin man kelib qolamanda, o'zlarini ham mani singlimga gap otyapsan deyman, tushundingmi? Ha, ha. Bo'ldi. Bit bor. Urasini aytganmanmi qizingga? Hozir otib turgan, o'zi biladi o'zi bu. O'rgatib turibdi. Assalomu Long bor alaykum. Manimcha. O, Ona qo'tog'i kelmayapti. Ovozing xunukligidan. Nima? Salom ham bermadi-yu senga. Alo. Alo. Hamma o'zbekmi degan, yibat. Hamma o'zbekmi? Aytibsan. Yaxshi o'ynar ekansiz. Hozir MVP oldingiz, a? Ikkita short. Bunaqada, bunaqada. Bilmasdan fleshka otib oldim, usurdi. Et. Et. Fleshka olmadim. Oya. Full long pachka, long, full long pachka. Yibat, fleshka olmadimdirki, avas. Eshityapsanmi? Oya, bilmasdan fleshka